Ogoh bo'ling. Assalomu alaykum yana bir bor. Xo'p, bundan oldingi videoyimda mana shu ijtimoiy holatlarni gapirib chiqqandim va kredit yopib berish masalasini ham gapirgandim. Bir obunachimiz hozir bitta video tashlabdilar. Videoni kirib eshitib ko'rdim. Yordam puli olmoqchimisiz? Silka orqali o'ting. Yordam puli olmoqchimisiz? Bunaqa qiling degan mazmundagi video. Kanalni o'ziga kirib ko'rdim. Atigi 3 ta 4 ta videosi bor. Hammasiga target yoqilgan va hech qanaqa nomerlar yo'q, hech qanaqa odam yuzi yo'q, faqatgina jurnalist odamlarning haligi yuzdan foydalanilgan. Ogoh bo'ling, iltimos, hojonalarim, hojotalarim, akalarim, singillarim, bunaqa ishonchsiz manbalar orqali silka orqali ro'yxatdan o'tmang. Mana shu havolasini ustiga bosmang. Sizlardan yana bir bor iltimos qilib qolaman. Bu narsa nima deydi? Kiber xavfsizligingizni saqlang demoqchiman. Ma'lumotlaringizni saqlang. Bilaman, hozir misol ozgina pul bo'lsa ham kerak degan insonda shuni qilib ko'raychi degan holat bo'ladi-da. Bu narsa boshimdan o'tgan. Nechta martalab mashinalarga uchraganman, pulimni uxlatib ketishgan, plastiklarimni urib ketishgan. Shunaqa narsa boshimdan o'tganligi uchun ogohlantiraman. Iltimos, hech qanaqa havolaga o'tmang. Mana meni ko'rib turibsiz. Meni yuzimni taniyapsiz, meni ovozimni bilasiz. Meni hamma ma'lumotlarim turibdi. Iltimos, mana shunaqa kanal bo'lsa ishonsanglar bo'ladi, lekin birovlarning yuzidan foydalangan 3-4 ta video qo'yilgan kanallar orqali havolalardan o'tmang. Qanaqa savolinglar bo'lsa, kommentda yozib qoldiring yoki directga yozib qo'ysanglar, qo'limdan kelganicha so'rab, surishtirib, shu bunaqami, bunaqami deb so'rab, surishtirib video qilishga harakat qilaman. Shubhali kanallarga obuna bo'lmanglar va havolasidan o'tmanglar. Ogoh bo'ling, ogohlik davr talabi.